Por me o per? So di chi si sono? Simses. Viene nemmeno la voce di Dalla c'è di tagliare le ore, sono io non so, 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 sono io taklif etamiz. Sentyabr hamda oktyabr oylari uchun umra ziyorati komfort paketlarda. 14 kunlik umra ziyoratimiz Madina shahrida 4 kun, Makka shahrida esa 10 kun. Malakalik ellik boshlari, 3 mahal milliy taomlar. Bo'lsa masala, osh, sho'rva. Eng asosiysi, ellik boshlarimiz sizlarni kutib olib, oxirgacha sizlar bilan birga yuradi. Madina shahrida 200 metr, Makka shahrida esa 600 metr. Gasinsalar sizning xizmatingizda. Nasi gasinsadamiz hozir? 200 metr. Haromgacha. Nasi gasinsaman? Komfort paketimiz Toshkent shahridan Jidda shahriga to'g'ridan to'g'ri reys. Malakalik ellik boshlari sizlarni umra ziyoratini to'liq bajarishingizda yordam qiladi. Ellik boshga keladigan bo'lsak, juda ham bilimlik. Bizni xursand qilgan narsa mana shu avtobusga ketayotganimizda mikrofonda har bitta bo'layotgan jarayonda, bo'lgan jarayonda bizga tushunchalar berib ketdi. Adama va jamoasidan mana hamkorlik qilganimizdan juda ham xursandmiz. Komfort paketimiz sentyabr hamda oktyabr oylari uchun. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Bu videoni ancha kutdilaring. Shatta tugatgan ham shatta boshlayapmiz. Tabiiyki yaxshimisiz? Rahmat, Allohga shukr. Boshqa insonlar chiqmayapti. Assalomu alaykum, obunachilar, hammanglar yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Charchamasdan hammanglar yuribsizlarmi? Bayramlarni yaxshi o'tkazdinglaringmi? Mana bugun Abdumalikdan nimasi bilan? Daholasa. Bu yoqqa keldik. Daholasa Xolidaxonami yonimizda mana. Xolidaxonga suv nimasini narsalar ushatib qo'yganmiz, Xolidaxonasa. Hammalarning 32 yil mustaqillik bayramimizni tabriklayman. Bo'lmasa ketdik, qani. Hormaylar, Temurbek qochdi. Temurbek. Qondilu. Mana, mana olib kelyapman, mana. Assalomu alaykum. Mana. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Ko'tara olmaydi uni. Hurmatli aziz obunachilar, xudo xolasa, mana. Ko'tara olmaysan. Qo'yib yuboring chiqani. Vo, ko'tardi. Vo, yerkaga olish. Vo. Nima qilyapsiz, Temurbek? Hoppa deyapti mana. Ha, yerkaga, yerkaga. Ha. Voy. Hoppa. Hoppa. Azobrasalar albatta. Na, temirdan katta bo'lib hoppa qilib. Opting. Qani bismillah. Fatulaxon qilis. Qoringiz yaxshimi? Sizga o'rtoq olib kelyapman. Qani ismi Xolida ha, so'rashinglar. So'rashinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana. Kelovrasiz. Sag'ing o'tdingiz. Olin aka, olin aka. Keling Fatimaxon, qalaysiz o'zingiz? Mana sizga yangi o'rtoq olib kelyapman. Bu Andijonda Bo'z tumanidan. Siz Andijonda mana Asakasidansiz. Uzoq-uzoqdan chiroyli mana sizga o'rtoq olib kelyapman. Yaxshimi so'zlang? Opam juda shiddat bilan nimalar qilyapti endi? Hurmatli aziz obunachilar, mana opam. Loy. Loy. Yo, u. Mazlumu. Kelar, kicha. O, jizza qoldi, qani kelinglar, xo'plasizlar. Ey, assalomu alaykum. Bering, men o'zim kirib chiqay. Mazlumu yoniga. Qani bismillahirrohmanirrohim. Xormi opa? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Yana nimalar boshladingiz? Bir narsalar qilyapman. Ha, sizga mehmonlar kelyapti, Bo'z tumanidan.
O'z yaxshimisiz? Bir dona g'ish qoldi. Bo'ldi, qani. Bismillah rahmon rahim. Qani, opa. Hurmatli obunachilar, matbuot opamiz mana. G'ishlarni qo'yyapti opam mana. Urib qo'ymasam bu yaxshi bo'ladi. Ha. Mana obunachilar, opamiz bugun mehnatdalar. Hamma tashkilot dam oladi, lekin matobim dam olmaydi. Ha. Ey, yashash uchun kurashaman. Gap yo'q. Ani, ani. Tushdimi? Tushdim. Ha, yaxshi. O'z yaxshimisiz, opa? Men. Ha, xo'p, hurmatli aziz obunachilar, xudo xolasa mana matbuot opamiz ham chiroyli qilib bu kiyganimizda yo'q edi, lekin mana chiroyli qilib bitkizib. Necha kunda bitkizdingiz? Bo'lyapti, bo'lyapti. Ha, zo'r. Xolidaxon, tanishsiz kerak. So'rasang xolingiz bilan. Qo'lim yomon edi qizim. Dala chetidagi oilalar, Xolidaxon. Tanishsizmi? Shu oilani bugun yoningizga bir mehmon qilib olib kelyapti. O'z yaxshimisiz, bo'ldi. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa. Qo'liga suv quyib yetib yur. Matbuotamiz uyiga, xonadoniga chiroyli qilib mehmon keldik, lekin biz o'tiradigan o'pimaganmiz, albatta qaytishimiz kerak, chunki qorong'i tushib ketadi. Otabek aka, nima deysiz endi, mana qani ko'rinchi g'isham o'rgansiz. Nima ojizmi? Ot ko'rsating Otabek aka. Nima deysiz Otabek aka bu endi vaziyatga? Anvarjon menga surpriz qilib qo'llab yubordi-yu. Aha. Endi o'g'ishlar ko'rib sraz esimga kelyapti-da hozir. Nima deysiz? Ustanishiga o'xshabdimi? Ha. Ko'rgan odam ayol kishi qildi deb o'ylamaydi. Mendan chiroyli qilyapti lekin. Opam o'zi mehnatkashda mana hurmatli aziz obunachilar. Matlab opamiz chiqdiga qilib mana nimalar qildi. Yo'q, opa biz qaytamiz. Nima qilib? Hamma so'rig'i bo'pti, kelinglar. Qani bismillah rahmon rahim. Bo'ldi, kelinglar. Matta turo operator do'stim keling, mana shu yerda endi. Matlab opamiz ham chiqsin-da. Yo'q, sinama. Chiqing. Mana chiqing. Ya chiqing, shuncha kun. Ay, yo'q, ay. Ha. Ani, o'ma. Ana otabekka bog'ingiz bilan salom. Shu holda mana to'ylar bo'lsin. Kim kimga niyat qilgan bo'lsa niyatlari ketsin. Safardagilarga omadini bersin. Bola chaqasini oldiga salomat kelsin. Alloh ajoyib kelsin. Yaxshimi sopa solingiz yaxshimi? Har bugun bir aylanib. Yo'q, biz qaytamiz hozir. Endi hurmatli aziz obunachilar, xudo xolasa mana dala chetga olaylik, ko'rinayim. Xudo xolasa hozir uyga qaytarib borishimiz kerak, yo'l bo'yi keldik, mana matbuotamni ko'rdik, mana juda ham qattiq mehnat ekan. Nima yangiliklar opa? Obunachilar ko'rsating matbuot opa mana. Assalomu alaykum. Yaqinroq boring. Sizlar yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Charchamasdan. Ketib qoldinglar sizlar? Ha, opa kelyapti sekin. Bitkizib olay deyapman-da. Qishga mana issiqda kichkina tezroq olay tezda sitam qilib. Mana shu ko'chib olasiz mana. Shu ko'chib olaman, ha. Ha. Senga tomini yopib bo'ldik. O'zim sekin asta-asta. Opam tomini yotib olay. Hurmatli aziz obunachilar, xudo xolasa mana matbuotamiz nimaga ko'chyapti ekan deb yozdilar demanglar. Mana mani uyga matbuotam ko'chyaptilar ekan, xudo xolasa tez isiydi to'ppa to'g'ri. Chunki kichkina uy, bitta nima bilan ham ko'mir yoqsa ancha isib turadi. Endi oldinmi qishda mana uyda qishlaganlar, endi svet bor, svet bo'lib bo'lmay. Kelganimizda esa sizlarga piltaymoq qo'yiblar, to'g'rimi? Svet yo'qligidan. Svet bo'lib bo'lmaydi shunaqa. Endi bu kichkina nagrevator bilan issa bo'ladi-da. Ha. Bu chodam bo'lsa. Ha. Naga kichkina bilan qalarmi? Svet qalay bo'lyapti. Svet endi hamishagidek boshladi, o'chib boshladi. Ha, qishga kelyapti-da, sekin-sekin. Ha, yaxshi. O'z yaxshimisiz, oyog'ingiz yaxshimi ancha? Ha, oyog'im yaxshi bo'lib ketdi. Yaxshi bo'lib ketdimi? Unni. Mehnat bilan yengiladi opam ko'p narsani. Na, ko'pchilik yotib qoladi, chunki ayollarning endi matbuot opamiz o'zi mehnat qilib, mehnat bilan ko'p narsani yengib boradi.
Tanjoning sog' bo'lsin. Juda ko'p yashash uchun kurashish kerak-da. Albatta. Hali bir ikkitasi o'tgan safar kamitar edi, o'zida nima o'qmay qo'yodim endi. Mana tiling chiqib qoldimi deb gapirishdi-da. Meni tilim mana shu obunachilar o'zlar chiqarish ko'ryapti-da. Men chiqmaydim endi tilim o'zi. Men ko'p nimani o'zi kamentarlarni men hech qachon atet qilmayman. Doim blok qilib qo'yaman. Hech qachon atet qilmayman. Masalan, ko'raman, o'zim yoqmagan kommentariy bo'lsa, men unga atet qilaman, aqmayman. Doim sraza blok bo'ldi, hech narsa demayman. O'zi eng blok ko'p qiladigan men bo'lsam kerak. Chunki hali unga atet qaytarsangiz, hali naqa bo'lib qolmasin, men undan qilmayman. Bo'ldi, qaytib blok qilaman. Azob bo'lsa, xudo xolasa mana keldi, opamizni ko'rdik, zo'rlar ekan, qishga tayyorgarlik. Xudo xolasa, menimcha endi qishda bu tomonda qishlashadi, bir xona uyda, xudo xolasa. Chunki Maqtobam o'zi Fatimaxon, keyin Temurbek, uch kishi xolos. Bitta o'tinda yoki ko'mirda yoqib qo'ysa, xudo xolasa ancha isitib turadi. Mana uy katta-da, mana uy ham bundan kichkina. 3.5 ga 3.5 bo'lyapti-da. Matlarni ham to'sib qo'yibsiz, mayli qilib. Ha, buni ham to'sib bekitib bo'ldik. O'tgan safar kiyanzi ko'rmadingizmi? O'tgan safar ham bechovasi edi, bo'ldi. Bu endi buni mezi proyekt o'zini oxirgi marta kiyanzi. Ha. Undan keyin pro video tashlab yuborasiz. Ona jitga boqib tashadi, maylantiriz. Ajoyib savol bo'lsin. Otabekka qanaqa fikr mana? Bitta ayol kishini o'zi mana shu uyda qurib berganimizga necha yil bo'ldi? Masalan, 3 yil bo'lib qoldi. Ha, 3-chi yil bo'lyapti. 3 yil bo'lib qoldi. Shuning uchun 3 yil ichida mana mashina qilib ushlab turibdilar. Mana yaxshi polkizorlik yaxshi ishdi ekan. Nimani ham bir xilda mana qo'shimchalarni ham qurib mana hurmatlab bilasiz. Chiroyli qilib Yo'q, bu hamma uyda o'ziga moslayapti albatta, Matopa. Bu lekin fikr zo'r bo'libdi, shuncha rasxod kamayadi. Albatta, ishlaydigan odam yo'q, shuning uchun rasxod kamayadi. Sal bo'lsa ham kam bo'lib, mana uy tezroq isiydi, kamroq rasxod qilishar o'tgan ko'mirlarini. Bizga o'xshab, mana shu yangi uylar bo'lsatdi-ku. Ha. Cheki yorgan navesi bor edi. To'g'ri, ha. Navesni qo'ydik. To'g'ri. Hozir mana jitka bo'ylarda qilib, polpotar va hamma yo'l bo'ldi. Mana bir past hozir ham sovumasdan. Yaxshi manmanlik. Bitta pechga yoqsang, isib, ancha isitiraveradi. Albatta, hurmatli izohlarimiz, albatta, videoyimizni Otabek akamlar uyida davom ettirganimizda, o'sha paytlarda bir sina ayvon bo'lgan, hatto faqat ochiq ayvon bo'lgan. Bo'ldi. Ayvon bo'lgan xolos. Shuning uchun hurmatli izohlarimiz, Otabek akam ham mana o'ziga chiroyli qilib, men ko'rganman, nimalarni aynalarni qo'shib, hamma yo'lini qo'shib bekitib olishgan. Zo'r. Mashina bo'lib o'tadi. Shunga shu chiroq bir Asrog'i uy bo'lsa, ajinamman yerda. Albatta. Albatta. Opa urunga qo'yaring. Urunmay qaytamiz. Endi obunachilar, shu matbuotdan o'zi nimadan kommentariyadan biladi-da. Kelganingizda nima qilaman? Aslab obunachilar ham hayron qolaman. Sizlarga nima uchun to'g'ri qildim? Choy ichadigan biz bo'lsak. Buni qilmadingmi? Buni qilmadingmi? Obunachilar, ishlab turgan odam, rahmat. Ishlab turgan odam endi urintirib qo'ydi sizga. Yo'q, nima? Men qiz. Xolidaxon? Xolida qiz, Xolida. Matlabingiz bo'ladi. Endi siz bo'zda yurasiz, Asaga kelib qolsangiz, mana matlabingiz mana Asagani hali chuqurida. Chuqurida, chuqurini eng oldi xotinlaridan bemalol zo'rman degan xotiniga ham gapirdan yopamiz bo'ladi. Shunaqa bemalol aytaverasiz. Protas xatosi bo'ptimi? Xolaversin bu qiz biznikida. Tanidingizmi o'zi? Ha, bu qizni ko'rmadim-ku, bu akani ko'rib tanidim. Undalacha deyveradi-da. Xolidaxon ham albatta. Endi bu kichkin edi u paytda videoda. Endi mana katta bo'lib. Ha, xuddi shunaqa, 3-4 yosh edi. Katta bo'lib, vaqt ham o'tib ketyapti. Qaysi sinfga boramiz? 2-sinfga ketdi. Ketdi. Fatimaxon necha? 4-ga ko'chdi. Ha, 2 yosh katta ekan-da, Fatimaxon. 13 ekan-da u. 13. Ha, yaxshi. Xolori mashaqda o'qirasiz. Ham dalas ketmas dodvorza kerak, Xolidaxon. Bu men bilan tirik, ayasiga ham qaramaydi. Ayas yaxshi. Hozirda ham yaxshi, albatta videolarda. Salom aytyapmiz. Unda mol bor edi, yaqinda tug'ib beruvdi. Ashi bilan ovoraman. Mollar ham tepkam yeb oldi. Mol ko'tarib oldi. Keyin u Otabek urdi deyishdi. Bu nima aytib ko'karib ketib. Obunachilar mol saqlab qo'yib baqqan ba'zi mol bilan qo'ydan hali uchadi qo'ydi. Ha, molda kalta yemasiz hali nima deydi? Chopon bo'lmaysiz. Bo'lmaysiz. Chuquvingiz. Albatta. Xudo xolasa endi opa
bizdan kech qolmaydi. O'ziga ham qaytib bag'dan tashlab qo'yishimiz kerak. Otabek aka chiroyli duo qiling, mana obunachilar hammasini duo qiling. Shunchalik keldi, ko'rdi opamiz yaxshi ekan, ishlari bor, ishdan qo'ymaydi, bizdan qaytaylik. Mana qilamiz. Rahmat opa, yengsiz. Do'stlar, qilasizlar. Bu tutishga yomonligini bersin, xotirjamligini bersin. Sizlarga ham katta rahmat, Anvarjonni omadlarini bersin. Kimki nimaga niyat qilgan bo'lsalar, niyatlarga yetinglar. Shu xonadonda to'ylar bo'lsin, to'ylarda o'zimiz bosh-qosh bo'lib xizmat qilaylik. Allohu akbar. Hurmatlayiz, obunachi bo'lmasa sizlar bilan albatta xayrlashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha rahmat.